millat tojik bo'lishiga qaramasdan ko'plab o'zbek muxlislari qalbidan chuqur joy egallagan parviz fattoyev haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz parviz fattoyev bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil yigirma to'rtinchi iyun surxondaryo viloyati sarosiya tumanida tavallud topgan toshkent axborot texnologiyalar institutida o'qishiga qaramasdan yoshlikdagi qiziqishi sohasida ketadi ya'ni jurnalistika sohasida jurnalistika sohasidagi ustozi baxtiyor to'raxonovdir va boshlovchilik sohasidagi ustozi esa nilfar sotiboldiyevadir parviz fattoyev shu kunga qadar tayyorlagan ko'rsatuvlari odamlar orasidagi tok shousi bilib bering loyihasi teleskop loyihasi va bingo shou dasturi bo'ladi parviz fattoyev hozirda ikkita serial va bitta shou dastur ustida ishlayapti parviz fattoyev ikki ming o'n yettinchi yil oila qurgan va bir nafar osiyo ismli qiz farzandi bor parviz fattoyev shunday deydi ushbu yutuqlarga erishishimga qadar men qancha kunlar uxlamadim qancha bedor chiqdim. ko'plab insonlar ham shunday qilsa men erishgan yutuqlarga erishadi albatta